Mana, tanho matolarga bomba aksiyalar ketyapti, hurmatli mijozlar. Videoni oxirigacha ko'ring, o'tkazib yubormang. Juda ham arzon narxlarda pombartlarni berib yuboryapmiz. Hech kim hali bunaqasi qilmagan. Bunaqa скидка, arzon narxda hech kim bermaydi sizlarga. O'zbekiston bo'yicha eng birinchi bo'lib biza qilib yubordik. Mana shu ko'rib turgan pombartiylar. Oxiriga aytib o'taman videoni, oxirigacha ko'ring shuning uchun. Like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Mana shunaqangi pombart qidirib yurgan tanishlar bo'lsa, jo'natib qo'ying. Mana shu to'rtta pombartimizda hamloli, qaranglar, qanaqa chiroyli, go'zal pombart. Ana shunichi скидка narxda qilib yubordik. 50% emas, 70% emas, balki 100% скидка desam ham bo'ladi. O'zi kelgan narxi ham bunaqa emas. Buni atiga metrini, mana shu pombartnichi 15 000 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. 15 000 so'm, 15 000 so'mga hozir nima beradi? Hech narsa bermaydi, lekin bu materialni 15 000 so'mga xarid qilishingiz mumkin. Bir kiyimligi 45 000 so'm bo'ladi. Bemalol do'konimizga tashrif buyuring, keling. Kommentariyaga yozib qoldiramiz manzilimizni. Obuna bo'ling, like bosing.